Assalomu alaykum, hurmatli semental ishqibozlar. Semental buqalarimiz sotiladi. Qoni toza. Ona qonidan kelgan привозной buqalar. Bunisi 14 oylik. Hali tish bizmagan. Zotki. Der yurganlar bo'lsa. Buni 12 oylik. Qoni toza. Tan joni sog'. Bunisiga 22 million so'rayapman, kami bor, kelishtirib beraman. Bunisiga 20 million. Zot olishga semental qidirib yurganlar bo'lsa, mana originali sementallar. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Narxini kelishamiz. Telefon nomerlari 97-lik 742 11 30.